Qadirdonlar, ayni damda bizi Sergeli tumani Dilxush 1-Berg ko'chasidamiz. Mahallani ko'rib olsizlar, qanaqa katta, keng va asfaltlar qilib qo'yilgan. Suv, svet, gaz kanalizatsiya umuman muammo yo'q kommunikatsiyalardan. Mana shu faizli mahallamiz edi, 3 sotuvli yer maydoniga ega bo'lgan. Orqamizdagi uy sotuvga qo'yilgan. Xo'p, fasad razmeri 10 metr, uzunligi 30 metr. Ichkariga kiramiz, sharoitlarini hammasini sizlar bilan birgalikda ko'ramiz. Ketdik. Darvozaxonani qaraylik, kattagini baland navis qilingan, yopuv mana mashitgacha kelyapti. Hop, hovliga kirib borar ekanmiz, bizani mana chiroyli besedka kutib oladi va hovlimizni bu yoq burchagida bo'lsa, mana kattagini yashil hudud, mevali daraxtlar. Bino 2 qavatli va yertolasi ham yaxlit qilib, yertolada sauna, bassen, xullas hamma sharoitlar maksimal darajada zo'r qilib qo'yilgan. Hozir endi mana ichkariga kirib sharoitlarni, planirovkani ko'ramiz. Ketdik. Uyga kirishdan oldin mana bu joyni tushuntirib o'tib ketib, bu yerda oshxonamiz, qaraylar, alohida kirib chiqsa bo'ladi va bu yerda asosiy binoga kirib o'rish eshigimiz. Uyning ichidan ham oshxonaga kirishimiz mumkin. Kiramiz, ketdik. Uyga ham kirib oldik, qadirdonlar, kirishimiz bilan bizni keng xol kutib oladi va o'ng tarafdan boshlaydigan bo'lsak, bu yerdan biz yertolaga tushishimiz mumkin. Yertolada boy aytganimdek kattagini basseni, saunasi, sanuzuli va qo'shimcha kladovka xonalari ham bor. Bu tarafdan mana sekin 2-chi qavatga chiqsak ham bo'ladi. Xo'p, birinchi ko'radigan xonamiz bu albatta ayollarimiz uchun mo'ljallangan. Bu tarafda oshxonani ko'ramiz va sekin astalik bilan yurib o'tganimiz edi. Bu tarafda vanna xonamiz joylashgan. Bu umumiy hisoblanadi. Va mehmonlarimiz uchun mo'ljallangan xona bo'lsa, mana bu yoqda bo'ladi. Endi oxirgi xonamiz bitta yotoqxona, birinchi qavatimizda joylashgan. Bitta xol, bitta yotoqxona, bitta mehmonxona, bitta oshxona bu birinchi qavatimizda bo'ldi. Endi ikkinchi qavatimizga chiqamiz. Ikkinchi qavatga chiqqanimizda ikkinchi katta xolni ko'ramiz va chap tarafdan mana chiqadigan bo'lsak, balkonimiz joylashgan. Endi qaraylik, planirovka birinchi qavat bilan deyarli bir xil takrorlangan. Oshxonamizni tepasida bitta xona qilingan, bu yotoqxona bolalar uchun mo'ljallangan va birinchi qavatdagi vanna xonamizni ham tepasida xuddi shunaqa yuvinish xonasi, hojatxonalari bo'ladi. Bu tarafdan ham navbatdagi kattagina yana bitta keng yotoqxonani ko'ramiz. Bu yoqda ham yana bitta xuddi shunaqa kattagina keng yotoqxonamiz joylashgan. Bu 3ta xona bo'ldi bu yoq holda. Endi bu holdan yana sekin yurib kiradigan bo'lsak, yana bitta kichkina xolimiz bor, bu yerda dekorativni oynalar qilingan va oxirgi xonamiz mana bu tarafda bo'ladi. Bu xonamizning ichida o'zini yuvinish xonasi, hojatxonalari ham joylashgan. Ko'rganingizdek, uyimizda 6ta xona va 2ta xol bo'ldi. Yertolasida sauna, bassenlari bilan ular sharoitlari yomon emas. Uy egalari narxini aytmasligimizni iltimos qilishdi. Pastda uy egalari nomerini yozib qo'yamiz. Bemalol qiziqqanlar telefon qilib, yana qo'shimcha ma'lumotlarni olsanglar bo'ladi. Yaxshi lokatsiyada joylashgan. Yon atroflarda avtosalonlar bor, Sergeli tumani va Yujniy vokzalga ham 5-10 minutlik yo'l bo'ladi. Qo'shimcha ma'lumotlar bo'yicha xullas pastda qoldirilgan raqamlarga murojaat qilib o'rasizlar.